Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizda xush ko'rdik. Mana bugun mana bu sarafanimizning ustidagi jaketini to'qiymiz yoki balero desa ham bo'ladi. Mana ishimizni boshladik. Mana krючок bilan 89 ta zanjir to'qiymiz. Endi bir qator nakitsiz ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Qatorni ko'tarish uchun bitta zanjir to'qiymiz. Har bitta petlamiz ichidan bittadan nakitsiz ustunchalar bilan qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Nakitsiz ustunchalar bilan bir qator to'qidim. Endi qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, endi keyingi mana bu ustunchamiz ustidan bitta nakitli ustuncha to'qiymiz. Endi bitta zanjir. Uzr, bitta emas, 2 ta zanjir to'qiymiz. Keyin esa mana bu yerda o'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. Keyingi ustunchamiz ustidan ham yana bitta ustunchani to'qiymiz. O'rtada 2 ta zanjir. Keyin yana o'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi 2 ta ustunchalarimizning ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta ustuncha. 2 ta zanjir. Yana o'rtada bitta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha, keyingi ustunchamiz ustidan ham bitta ustuncha to'qiymiz. 2 ta zanjir. Qatorimiz oxirigacha mana shu tariqa to'qiladi. Mana qator oxirigacha to'qib chiqdim. Oxirda yana 2 ta ustunchalar to'qiladi. Endi qatorni ko'tarish uchun yana 3 ta zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, endi xuddi mana shu tariqa yana 2 qator to'qiymiz. Har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. O'rtada esa 2 ta zanjir. Mana yana mana bu ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar to'qiladi. Bitta nakitli ustunchalar mana. Yana 2 ta zanjir. Keyingi ustunchalarimiz ustidan ham bittadan ustunchalar to'qiymiz. 2 ta zanjir, hammasi bo'lib 3 qator mana shu tariqa to'qiladi. Mana 3 qator qo'sh ustunchalar bilan to'qib chiqdik. Endi qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Endi mana shu 2 tadan ustunchalarimiz o'rtasida bittadan ustunchalarni qo'shib chiqamiz. Mana hozir mana bu keyingi ustunchamiz ustidan 2 ta ustuncha to'qib chiqaramiz. Bitta. Xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni ham to'qiymiz. 2 ta zanjir, bitta, 2 ta. Endi keyingi mana bu ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Keyingisidan esa 2 ta ustuncha to'qiladi. Bitta. Xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchisini to'qiymiz. Mana ustunchalarimiz soni endi 3 tadan bo'ldi. O'rtada yana 2 ta zanjir. Keyingi mana bu ustunchamiz ustidan bitta ustuncha. Keyingisidan esa 2 ta ustuncha. Bu
qatorimiz mana shu tariqa to'qib chiqiladi. Ikkita zanjir. Qator oxirida mana bu birinchi ustunchamiz ustidan ikkita ustuncha to'qiymiz. Xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni to'qiymiz va oxirgi mana bu zanjirimizning uchinchi petlasidan oxirgi ustunchamizni to'qib chiqaramiz. Mana bu qatorni ham to'qidik. Endi qatorni ko'tarish uchun 3ta zanjir. Endi bu qatorimizda har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Har bittasining ustidan bittadan ustunchalar to'qiladi. O'rtada har doimgidek 2ta zanjir. Keyingi mana bu 3ta ustunchalarimizning ustidan ham bittadan ustunchalarni to'qiymiz. Mana shunday 3talik ustunchalardan 3 qator to'qib chiqamiz. O'rtada mana 2ta zanjir. Ustunchani to'qidik, o'rtada 2ta zanjir. Mana hammasi bo'lib 3 qator to'qib olinishi kerak bo'ladi. Mana 3 qator 2tadan ustunchalar to'qilganda, endi 3 qator 3tadan ustunchalar to'qiladi. Mana 3 qator 3tadan ustunchalar bilan to'qidim. Endi qatorni ko'tarish uchun 3ta zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, endi bu qatorda ustunchalarimiz soni 4ta bo'ladi. Mana bu o'rtada bitta ustuncha qo'shib ketamiz endi. Mana bu o'rtadagi ustunchamiz ustidan 2ta ustuncha to'qiladi. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchi ustunchamizni ham to'qiymiz. Keyingi bitta ustunchamiz ustidan esa bitta ustuncha to'qiladi. Mana endi ustunchalarimiz soni 4ta bo'ldi. O'rtada har doimgidek 2ta zanjir. Keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Endi o'rtadagi mana bu ustunchamiz ustidan 2ta ustuncha to'qiymiz. Bitta, xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchisini ham to'qiymiz mana. Endi keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. O'rtada 2ta zanjir. Mana keyingi 3 qatorini mana shu 4talik ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana o'rtada hozir bu birinchi qatorimizda bittadan ustunchalarni qo'shib olamiz. Mana keyingi qatorlarda esa har bitta ustunchamiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana yana 3 qator 4tadan ustunchalar bilan to'qib chiqdim. Endi bu qatorda yana o'rtada bittadan, mana bu har qatorda o'rtadan bittadan ustunchalarni yana qo'shamiz. Qatorni ko'tarish uchun 3ta zanjir. Keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha, endi keyingi ustunchamiz ustidan 2ta ustuncha to'qiymiz. Keyingisidan esa bitta ustuncha. Mana ustunchalarimiz soni 5ta bo'ldi. O'rtada 2ta zanjir. Keyingi mana bu ustunchalarimiz ustidan bittadan ustuncha to'qiymiz. Mana bu 3-chi ustunchamiz ustidan esa 2ta ustuncha to'qiladi. Bitta. Xuddi mana shu ustunchamiz ustidan ikkinchisini to'qiymiz. Keyingi mana bu bitta ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi. Mana ustunchalarimiz soni endi 5ta bo'ldi. Qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qiymiz. Bu qatorimiz ham
mana shu 5 talik ustunchalar bilan yana 3 qator to'qib chiqamiz. Mana 3 qator to'qiladi, keyingi qatorda esa yana mana bu ustunchalarimiz o'rtasidan yana bittadan ustunchalarni qo'shib ketamiz. Shunda ustunchalarimiz soni 6 tadan bo'ladi. Yana 3 qator to'qiladi, 4-chi qatorda yana bittadan ustunchalarni qo'shib chiqamiz. Mana shu har bitta ustunchalarimizni qo'shib olganimizdan so'ng 3 qator to'qib chiqiladi. Mana bu har qatorda ustunchalarimiz soni 9 ta bo'lguniga qadar mana shu tarzda to'qib chiqamiz. Mana to'qib chiqdim. Kaketka qismi mana shunday ko'rinishga ega bo'ldi. Endi etak qismini to'qiymiz. Mana hozir old qismi uchun mana bunday 3 qatorni ajratamiz. Mana bu tomondan 3 qator, bu tomondan ham 3 qator. Yangi uchun esa 8 qatorni ajratamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. Ikkinchi yangi uchun ham 8 ta qatorni ajratamiz. Orqa qismi uchun ham 8 qator ajratiladi. Mana endi hozir biz ikkala yang qismini to'qimaymiz. Old va orqa qismini qo'shib to'qib ketamiz. Mana sizlarga aytishni unutdim. Mana hozir mana bu qatorlarimizda 9 tadan ustunchalar to'qib olingan. Mana shu 9 tadan ustunchalar bilan men 3 qator emas, 2 qator to'qidim. Qolgan mana bu qatorlar esa har birini 3 qatordan to'qib chiqqanman. Faqat mana bu 9 talik ustunchalar bilan 2 qator to'qidim. Mana endi hozir biz mana bu 3 qatorini to'qiymiz. Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. 1 2 3. Endi har bitta mana bu 9 ta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana bu yerigacha to'qiymiz. O'rtada esa mana bu ikkitadan zanjir to'qiladi. Mana 3 qatorini to'qidim. Endi o'rtada 8 ta mana bu qatorni tashlaymiz. Yangi uchun orqa qismini qo'shib to'qib ketamiz. Endi hozir mana bu ustuncha 9 ta ustunchani to'qigandan keyin ikkita zanjir to'qiyman. Keyin esa mana bu qatordagi birinchi ustunchamiz ustidan yana ustunchalar bilan to'qiymiz. Bitta ustunchani to'qidim. Keyingi har bir ustunchamiz ustidan yana bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana old va orqa qismini mana to'qidim. Endi orqa qismi uchun 8 ta qator ajratgandik. Mana shu 8 ta qatorni hozir to'qiymiz. Keyin esa ikkinchi yangini tashlab, old qismiga ulab to'qib ketamiz. 8 qator to'qidim. Endi o'rtada yana ikkinchi yangi uchun 8 qatorni tashlab, mana bu old qismiga qo'shib to'qib ketamiz. O'rtada 2 ta zanjir to'qiymiz. Keyin esa mana bu birinchi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Qolgan har bitta ustunchalarimiz ustidan ham bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. O'rtada esa har doimgidek ikkitadan zanjir bilan to'qiladi. Qator oxirigacha mana to'qidim. Mana old va orqa qismini mana birlashtirib oldik. Endi bir necha qator to'g'ri to'qib chiqamiz. Ustunchalarni endi qo'shmasdan to'g'ri to'qiladi. Mana 9 ta ustuncha, o'rtada 2 ta zanjir. 9 ta ustuncha, 2 ta zanjir. 9 ta ustuncha, 2 ta zanjir. Mana shu tarzda bir necha qator to'qib chiqamiz. Mana 4 qator to'g'ri to'qib chiqdim. Mana endi bu qatorda
Qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. Endi mana bu 9 ta ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana 9 ta ustunchalarni to'qidik. Endi mana bu yerda 2 ta zanjir to'qilmaydi, 4 ta zanjir to'qiladi. 1 2 3 4 ta. Keyin esa yana qolgan ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan nakidli ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. To'qqizta ustunchalarni to'qidik. Endi mana bu yerda yana 4 ta zanjir to'qiladi. 3 4 ta. Yana qolgan ustunchalarimizning ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qib chiqamiz. Mana bu yerda 2 tadan emas, 4 tadan zanjir to'qib olinadi. Qator oxirigacha mana to'qidim. Endi qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qiymiz. To'qimamizni aylantirib, endi yana mana bu 9 ta ustunchalarimizni 9 ta emas, mana endi oxirida 2 ta ustunchalarimiz qolguniga qadar qolgan har bir ustunchalarimiz ustidan bittadan nakidli ustunchalar bilan to'qiymiz. Yettita ustunchalarni to'qidik. Endi yana 4 ta zanjir to'qiladi. 1 2 3 4. Endi mana bu 4 ta petlali arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha bilan to'qiymiz. Yana 4 ta zanjir. Mana bu yerda 2 ta ustunchani tashlab, keyingi 3-chi ustunchamiz ustidan nakidli ustunchalar bilan to'qiymiz. Yana mana bu yerda 2 ta ustunchamiz qolguniga qadar o'rtadagi ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana o'rtada 5 ta ustunchalar to'qib olindi. Endi mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab 4 ta zanjir to'qiymiz. Mana bu arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha bilan to'qiymiz. Yana 4 ta zanjir. Endi mana bu yerda yana 2 ta ustunchani tashlab, o'rtadagi 5 ta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz yana. Mana 5 ta ustunchalarni to'qidik. Endi yana 2 ta ustunchani tashlab 4 ta zanjir to'qiymiz. Arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha, yana 4 ta zanjir. Endi yana mana bu yerda 2 ta ustunchani tashlab, o'rtadagi 5 ta ustunchalar to'qiladi. Yana 4 ta zanjir, arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustunchalar bilan qatorimiz oxirigacha to'qib chiqamiz. Qator oxirigacha to'qidim. Endi bu qatorda qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir, qator boshida 5 ta ustunchalarni to'qiymiz. Mana bu zanjirimiz ham ustunchalar hisobiga kiradi. 2 3 4 5 ta ustunchalarni to'qidim. Endi yana 4 ta zanjir, 1 2 3 4. Mana bu yerda 2 ta ustunchani tashlab, birinchi arkamiz ichidan bitta nakidsiz ustuncha to'qiymiz, yana 4 ta zanjir. Endi keyingi arkamiz ichidan ham bitta nakidsiz ustuncha to'qiladi.
Yana 4ta zanjir. Endi mana bu yerda 2ta ustunchani tashlab, o'rtadagi o'rtada bitta ustunchani to'qiymiz. Mana 2ta ustunchani tashlab, keyingi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiladi mana. Endi yana 4ta zanjir. 1 1 2 3 4ta. Birinchi arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, 4ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham bitta nakitsiz ustuncha, 4ta zanjir. Mana bu yerda bu tomondan ham bu tomondan ham 2ta ustunchani tashlab, o'rtadagi bitta ustunchamiz ustidan bitta nakitli ustuncha to'qiymiz, yana 4ta zanjir. Qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qib chiqamiz. Qator oxirida mana bu 2ta arkamiz ichidan bittadan nakitsiz ustunchalar bilan to'qidim, 4ta zanjir. Endi mana bu yerda 2ta ustunchani tashlab, qolgan 5ta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. 5ta ustunchalarni to'qidim. Endi qatorni ko'tarish uchun 3ta zanjir, to'qimamizni aylantirib, endi hozir mana bu har bitta 5ta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Beshta ustunchalarni to'qidim. Endi mana bu birinchi arkamiz ichidan 2ta ustuncha to'qiymiz. Bitta, 2ta. Mana endi yana 4ta zanjir to'qiladi. O'rtadagi arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Yana 4ta zanjir. Keyingi mana bu arkamiz ichidan 2ta ustuncha to'qiymiz, bitta. Xuddi mana shu arkamiz ichidan ikkinchisini to'qiymiz mana. Endi o'rtadagi ustunchamiz ustidan bitta ustuncha to'qiymiz. Keyingi mana bu arkamiz ichidan ham 2ta ustunchalar to'qiladi. Mana endi o'rtada 5ta ustunchalarimiz bo'ldi. To'qib olindi. Endi yana 4ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan keyingi arkamiz ichidan bitta nakitsiz ustuncha, yana 4ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan 2ta ustunchalar to'qiladi. Mana bu bitta ustunchamiz ustidan bitta ustuncha. Keyingi arkamiz ichidan yana 2ta ustuncha to'qiladi. Yana 4ta zanjir. O'rtadagi arkamiz ichidan yana bitta nakitsiz ustuncha to'qiladi, 4ta zanjir. Keyingi mana bu arkalarimiz ichidan 2tadan ustunchalarni to'qiymiz. O'rtadagi bitta ustunchamiz ustidan bitta ustunchalar bilan qator oxirigacha to'qib chiqamiz. Qator oxirida mana bu oxirgi ustuncha, oxirgi arkamiz ichidan ham 2ta ustunchalarni to'qiymiz. Qator oxirida mana 5ta ustunchalarimiz bor. Mana shu ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Endi qator oxirida 7ta ustunchalarimiz bor.
Endi to'qimamizni aylantirib, mana bu boshidagi 7 ta ustunchalarimizning har birining ustidan yana bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana endi mana bu birinchi arkamiz ichidan yana 2 ta ustunchalar to'qiladi. Bitta. Xuddi mana shu arkamiz ichidan ikkinchisini ham to'qiymiz. Yana 4 ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham 2 ta ustunchalarimizni to'qib chiqaramiz. Endi o'rtadagi ana bu 5 ta ustunchalarimizning ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Beshta ustunchalarimizni to'qidik. Endi mana bu birinchi arkamiz ichidan yana 2 ta ustunchalar to'qiladi. 4 ta zanjir. Keyingi arkamiz ichidan ham 2 ta ustunchalar to'qiladi. Yana o'rtadagi 5 ta ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar. Keyin arkani ichidan 2 ta ustuncha, 4 ta zanjir, keyingi arkamiz ichidan ham yana 2 ta ustuncha qatorimiz oxirigacha mana shu tarzda to'qib chiqamiz. Qator oxirida mana oxirgi mana bu 2 ta arkalarimiz ichidan ham 2 tadan ustunchalarni to'qidim. O'rtada 4 ta zanjir, keyin esa mana bu oxiridan 7 ta ustunchalarimizning har birining ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqdim. Mana hammasi bo'lib endi 9 ta ustunchalarimiz hosil bo'ldi. Endi qatorni ko'tarish uchun 3 ta zanjir to'qimamizni aylantirib, endi bu qatordan qatorimiz oxirigacha faqat bitta nakidli ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana bu ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. Mana bu zanjirimizgacha hozir bittadan ustunchalar bilan to'qib chiqamiz. Mana bu arkamiz ichidan esa 2 ta nakidli ustuncha to'qiladi. Bitta, xuddi mana shu arkamiz ichidan ikkinchisini ham to'qiymiz mana. Endi yana qolgan har bitta ustunchalarimiz ustidan bittadan ustunchalar bilan to'qiymiz. O'rtadagi 9 ta ustunchalarni to'qidim. Mana bu arkamiz ichidan 2 ta ustuncha to'qiymiz. Mana bu qatorimiz mana shunday ustunchalar bilan to'qib olinadi. Mana bir qator nakidli ustunchalar bilan to'qidim, keyin esa yana bir qator mana shunday ustunchalar bilan to'qdim. Hammasi bo'lib 2 qator to'qib olindi. Aziz muxlislar, bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Videomuzning keyingi qismida yana to'qishni davom ettiramiz. Xayr, ko'rishguncha.